Siz o'sha qilinishi qiyin deb o'ylayotgan San Sebastian chizkekini eng oson usulda uy sharoitida tayyorlaymiz. Hatto bu chizkek qilishni qo'rqaman degan qizlar ham bittada o'xshatishadi. Творожный сыр ga shakar yoki shakar pudrasini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Muhimi, hamma mahsulotlar xona haroratida turgan bo'lishi kerak. Ta'm beruvchi vanilin, qaymoq va unni solib aralashtiramiz. Eng oxirida bo'lsa tuxumlarimizni bitta-bittadan solib, xohlasanglar mikser qilinglar, xohlasanglar blender qilinglar, xohlasanglar manga o'xshab венчик da aralashtirib tashlaysizlar. Xullas, shunaqa кремообразный holatga kelganda qolipga solishingiz mumkin, lekin avval листовый бумага ni kimnidir urmoqchi bo'lsangiz, yaxshilab urgandek bo'lib g'ijimlab tashlaysiz va ustidan massani elidan o'tkazib solamiz, sababi orasida комочка lar qolib ketmaydi. Qo'rqmasdan духовка ni eng baland gradusda bitta listga suv qo'ygan holda pishirib olamiz. Pishib chiqqanda ozgina liqildorroq bo'ladi, lekin bundan qo'rqmanglar, 6 soat холодильник da me'yoriga yetadi. San Sebastian chizkekini hamma chizkeklardan farqi bu eng baland gradusda pishiriladi va atigi 25 minut ichida. Dekoriga xohlagan narsangizni qilishingiz mumkin, ammo issiq shokolad bilan bu boshqacha ketadi. Videoga like bosib qo'yib, tayyorlab ko'rmoqchi bo'lganlar videoni сохранить qilib olinglar, xo'p?